Assalomu alaykum. Apparat forumi Sardorbek kanali obunachilari. Mana YouTube kanalimizga ham inshaalloh съёмка larni boshlab yubordik. Xudo xohlasa, двойной низ lik apparatga заказ imiz bor edi. Inshaalloh hozir Boburjon ukamiz tayyorlayaptilar. Buni yangi ideya orqali tayyorlanyapti. Inshaalloh bu hozircha skelet holati. Endi yig'ish boshlandi. Xudo xohlasa, bitgandan keyin ham buni ham to'liq обзор qilib tashlaymiz. Xudo xohlasa, narxlari bilan. Hozircha ketayotgan расход larni hisoblab turibmiz. Inshaalloh harakat qilamiz narxi bilan ham tashlashga. Xudo xohlasa, buni tepasida yana shunaqangi низ, sakkizta низ bo'ladi общий. Средний lari ham xuddi shuni singari yotiq holatda bo'ladi. Inshaalloh bitgandan keyin ham to'liq обзор qilib qo'yishga harakat qilamiz. Undan tashqari o'zimizni o'sha обычный holatdagi yashiqlarimizdan ham mana tayyorlanyapti. Xudo xohlasa, bitib qoldi. Bu o'sha SD 800 Challengerlarga moslangan apparaturamiz. Xudo xohlasa, bu ham bitib qoldi. Buni средний si 15 15 tuxumli bo'lishi kerak, adashmasam. 15 15 tuxumli. Средний sini o'zgartirib berilaveradi талабения ga qarab turib. Agar 15 12 tuxumlik yoki drayverlik desanglar, qanaqangi talablaringlar bo'lsa, o'shanga qarab turib buni o'zgartirib berilaveradi yoki boshqa yasab berilaveradi, muammosi yo'q. Bundan do'konda ham apparatlarimizdan, tayyor korpuslarimizdan bor. Средний si muammo emas. И даже низ lari ham. Misol, ko'tiga 60 lik, 2000 talik yoki SD 1000 talik solaman degan obunachilarimizga unaqasidan ham bor, bemalol. Agar o'zingizda yangicha ideyalar bo'lsa, yangicha takliflar bo'ladigan bo'lsa, kelsangni, заказ qilsangni, unga qarab ham xudo xohlasa tayyorlab yig'ib berish sharoitlari bor, imkoniyatlari bor. Bu korpuslarimizni, обычный holatdagi bu yashiqlarimizni jupini 1 800 000 so'mdan tayyorlab beryapmiz. Низ i ham bir xil, средний sini puli ham bir xil, o'sha 1 800 000 so'mdan qilib beramiz. Kimga qanaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, telefon raqamlarini qoldiramiz. Inshaalloh bemalol kelib заказ qilishinglar mumkin. Qo'ldan kelgancha bitirib berishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.